Assalomu alaykum, Fanja oxirlar kanali o'quvchilar tomonidan keyingi misol so'ralgan yechilishi. Irratsional tenglama qanday ishlaymiz mana? Demak, mana buni o'ng tomonga o'tkizsak, bu qanday hosil bo'ladi? 12 minus 12 bo'lingan x kvadrat teng x kvadrat minus ildiz ostida x kvadrat minus 12 bo'lingan x kvadrat hosil bo'ladi buni. Endi buni ikkala tomonni kvadratga ko'tarsak, demak bu 12 minus 12 bo'lingan x kvadrat teng buni kvadrati x ning 4-chisi minus 2 langan 2x kvadrat ko'paytirilgan ildiz ostida x kvadrat minus 12 bo'lingan x kvadrat va x kvadrat minus 12 bo'lingan x kvadrat bo'ladi. Bu bilan bu qisqaradi. Endi buni 12 ni o'ng tomonga o'tkizsak, chap tomonda 0 qoladi. X ning 4-chi darajasi minus 12 minus berda umumiy mahraj bersek x kvadrat ildizdan x chiqib bu bilan qisqarib nima bo'ladi? 2 ko'paytirilgan x, chunki mana bu kvadratdan bittasi chiqib bu bilan qisqardi. Endi bu x ning 4-chisi minus 12 qoldi ildiz ostida. X ning 4-chisi minus 12 qoldi. Keyin yana plus x kvadrat. Chap tomondagi 0 ni yoqqa o'tkazib yozib qo'yamiz. Endi mana bu yerda mana buni qavsga olsak, demak bu to'la kvadrat bo'ldi. Shuni yozsak endi bu x ning 4-chisi minus 12 ni kvadrati buni beradi. Minus 2 langani bu x kvadrat bo'lsa, demak x buning to'la kvadrati teng 0 bo'ladi. Bundan ildiz osti x ning 4-chisi minus 12 teng x bo'ladi. Endi buni kvadratga ko'tarsak, x ning 4-chisi bu x kvadrat bo'ladi, kvadratga ko'taryapmiz. Chap tomonga o'tkazamiz. Minus 12 teng 0 bo'ladi. Bu yerda x kvadratni t deb olib ishlasak, demak bu x kvadrat minus 4 ko'paytirilgan x kvadrat plus 3 ko'paytiruvchilarga ajraladi. Bu ixtiyoriy x'da demak kvadratga 3 qo'shsak har doim musbat 0 bo'lmaydi demoqchiman. Endi bu yerda x kvadrat teng 4 ligidan javob x teng plus minus 2 chiqar ekan.